Şərq Türkistan Milli Uyg'unish Harakati qatorliq tashkilotlar Amerikaning Uyg'ur musofirlarga alayda ko'chmanlar vizasi berishni talab qilgan. 22 dekabr kuni tushdan keyin Amerika Aqsaroyining oldida namoyish o'tkazib, Amerikaning Uyg'ur musofirlarga alayda ko'chmanlar vizasi berishni talab qilgan. Ular xalqaro jamiyatni, bo'libmi Amerika hukumatini Xitoyning Uyg'urlarga yurgizayotgan irqiy qirg'inchilik va insoniyatga qarshi jinoyatlar sababidan Xitoyni javobgarlik tortishga chaqiriq qilgan. Şərq Türkistan Milli Uyg'unish Harakatining qurg'uvchisi Salih Xudoyor so'z qilib, 22 dekabr Şərq Türkistanning motam kuni ekanligini, 73 yil burun, ya'ni 1949-yili 22 dekabr kuni Xitoy Kompartiyasi qonunsiz holda Şərq Türkistan Cumhuriyatini besib olganligini, shuningdek Xitoyning Şərq Türkistondagi mustamlikchiligi davom qilib, navbatda irqiy qirg'inchilik yurgizayotganligini, Şərq Türkistanlıqlar Amerika hökumətindən, xalqaro jamiyatdan Xitoyning Şərq Türkistondagi mustamlikchiligini, irqiy qirg'inchiligini oxirlashtirish uchun Ukrainaga yordam qilgandek Şərq Türkistonga yordam qilishini, Amerika va xalqaro jamiyatning Xitoyning Uyg'urlarga yurgizayotgan irqiy qirg'inchilik va insoniyatga qarshi jinoyatga qarshi amaliy harakatga o'tishga chaqirgan. Salih Xudoyor yana erkinlikni so'ydigan har qaysi davlat rahbarlari va xalqaro organlardan o'zini zulm chekayotgan Şərq Türkistanlıqlarning o'rnini qo'yib o'ylanib beqishini va o'zlarining iltijolariga quloq solishini umid qilganligini, Amerika va boshqa demokratik davlatlarning Xitoyning irqiy qirg'inchiligidan qochib, har qaysi davlatlarda panohlangan Uyg'ur va boshqa turkiy millatlarga panohlik berishni talab qilgan. Xitoy hukumati dekabr oyining 5-dan boshlab Xitoy virusiga qarshi qamal siyosatini bekor qilgan. Qamal boshlangandan keyin Beijing qatorli Xitoy shaharlarida Xitoy virusi bilan yuqumlanish ig'irlashganligi oshkorlangan. Mushundaq bir mezgilda yana Xitoy taratqularida emgak kuchlarini to'liqlash, ishlab chiqarishni tezlikda asliga keltirish haqidagi xabarlar tarqalib diqqat qo'zg'agan. 21 dekabr kuni Xitoyning Kaniy Shinhua agentligida Xitoy hukumatining 2023-yildagi ish o'rinlarini emgak kuchlar bilan ta'minlash loyihasi e'lon qilingan. Tangirtaq to'rining 21 dekabr Shinhua agentligidan ko'chirib bergan xabarda ma'lum bo'lishicha, 2023-yili 1-oydan 3-oyga qadar yeza emgak kuchlarini tashkillab, 4-oyda xalq egiligidagi shirkat zavodlarini emgak kuchlar bilan ta'minlashni ishga oshirish o'tiriq qo'yilgan ekan. Xabarda yana 2023-yili 5-oydan 8-oygacha butkul Xitoy miqyosida tor orqali xizmatga qabul qilishni yo'l qo'yish, 7-oydan 12-oygacha ish kutib turayotgan universitet o'quvchilarini ishga o'rinlashtirish, 10-oydan 11-oygacha xalq egiligidagi shirkatlarga xizmatchi xodim qabul qilish, 3-oydan 5-oygacha, 9-oydan 11-oygacha nuqtaliq holda bu yil oliy maktab bitiradigan o'quvchilarni ishga o'rinlashtirish xizmatini elib berish. 2023-yili 9-oydan 2024-yili 6-oyga qadar Tibet, Qinghai, atalmış Xinjiang, Sichuan, Yunnan va Gansuni o'z ichiga olgan g'arbiy va janubiy rayonlarda o'qish tugatgan universitet o'quvchilarini tashkillab, markazning boshqarishidagi shirkatlarga ishga o'rinlashtirish qatorliqlar ta'kidlangan ekan. Şərq Türkistan yıllardan buyon Xitoyda arzon emgak kuchlarini ta'minlash bazasiga aylantirilgan bo'lib, 2017-yili Şərq Türkistondagi Uyg'urlarni lagerlarga qamash, Uyg'urlarni majburiy emgak kuchlariga aylantirish qilmishlari dunyoga oshkorlangandan keyin Amerika boshchiligidagi g'arb davlatlarida Xitoyda ishlangan Uyg'ur majburiy emgak mahsulotlari cheklangan edi. Xitoyning hukumat taratqullari xabarlaridan Soho torining 2022-yili 9-oktyabr kunidagi xabarda aytilishicha, 2022-yili 1-oydan 8-oygacha Şinjandagi yezi bozorlardan ishga o'rinlashtirilgan emgak kuchlari 387.800 odam bo'lgan. Xabarda yana 2012-yili 11-oyda ichilgan Xitoy Kompartiyasining 8-qurultaydan keyin atalmış Xinjiang Uyg'ur avtonom rayonidagi nahiya yezilarini asos qilib, har yili ishga o'rinlashtirilganlarning 450 mingdan ortiq ekanligi alohida tilga ilingan. İlşat Hasanning aytishicha, Xitoy ishga o'rinlashtirdik deganlarning ko'pi yezilardagi Uyg'ur emgak kuchlaridan iborat bo'lib, ular Uyg'ur elining ichi va sirtidagi zavod, fabrika va boshqa har xil korxonalarga ishlashga selingan. Xitoy hukumat taratqullaridagi bu xil sonliq ma'lumotlar Uyg'urshunos Adrian Zinz va boshqa Uyg'urlar vaziyati tadqiqot o'rinlari e'lon qilgan dokladlardagi Uyg'urlar uchrayotgan irqiy qirg'inchilik siyosatida Uyg'urlarning majburiy va arzon emgak kuchlariga aylantirilganligining isbot materiallari bo'la oladi ekan. Uning ta'kidlashicha, Xitoy hukumati o'z shirkatlarini ishlab chiqarishni tezlikda asliga keltirish va mahsulotlarini dunyo bozorida daxlisiz setish uchun navbatda zo'r turkumdagi emgak kuchlariga muhtoj bo'lmoqda. Xitoyning har qaysi joylaridagi yuqum ahvoli kontrollikni yo'qotgan bo'lib, davolash tadbirlari yetishalmagan, hamda vaksina emlash yetarli bo'lmaslik va tug'ma immunik kuchi kamchil bo'lish qatorliq ahvol ostida nurg'un Xitoylar davlat ichida ishlangan vaksinaning unimiga gumon bilan qaragan.
Butun dunyo Xitoydagi Xitoy virus yuqumining yana bir qitim yer shari xarakterlik ofatga aylanib qilishidan ansirmoqda. Navbatda Amerika va Germaniya Xitoyning yuqumni qarshi turishiga yordam berish uchun orqa-orqadan vaksina bilan ta'minlashni xohlaydiganligini bildirgan bo'lsa-mu, ularning hammasi Xitoy doiralari tomonidan rad qilingan. Dekabr oyining 5-ida Xitoy yuqumining oldini olish tadbirlarini bo'shatgandan keyin Xitoy virusi bilan yuqumlanuvchilarning soni birdanla ko'payib, o'lish nisbati favqulodda yuqori bo'lgan. Ammo Xitoy doiralari o'lganlarning sonining intayin tuvan ekanligini e'lon qilgan. Amerika davlat ishlari kotibi Blinken 22 dekabr kuni Xitoy tashqi ishlar ministri Wang Yi bilan telefonda yuqum ahvolini muzokara qilganda, navbatda Xitoyda keng ko'lamli tarqalgan yuqum ahvolidagi haqiqiy oshkorlikning xalqaro jamiyatga bo'lgan muhimligini ta'kidlab, Amerikaning eng chong vaksina ioda qiluvchi davlat ekanligini, Xitoyni o'z ichiga olgan dunyoning har qaysi joylaridagi kishilarga davomli yordam berishga tayyor ekanligini bildirgan. Shuning bilan bir vaqtda Germaniya prezidenti bir necha kun ilgari Xi Jinping bilan telefonlashganda Xitoyning yuqumni qarshi turish uchun necha yuz millionlagan vaksina bilan ta'minlashni xohlaydiganligini bildirgan. Ammo Xi Jinping bu taklifni rad qilgan. Reuters agentligining xabariga qaraganda nurg'un Xitoy fuqarolari Xitoyning ishlab chiqargan vaksinasining unumi va bexatarligidan gumonlanib, emlashni rad qilgan ekan. Hindiston Səhiyyə ministri 24 dekabr kuni Xitoy, Yaponiya, Koreya, Hong Kong va Taylanddan kelgan sayohatchilarning Xitoy virus tekshirish isboti bilan ta'minlanishini talab qilgan. Agar Xitoy virusi yuqum alomatlari ko'rilgan yoki tekshirish natijasi musbat chiqqan bo'lsa, darhol karantin qilindi ekan. Xitoyda Xitoy virusi yuqumining yuqori pallaga yetish sababidan Hindiston hukumatı har qaysi sohadagilarning har vaqt sagak turishini talab qilgan.